Assalomu alaykum qadrdonlar. Hop, mana mollarimiz. Yana molamiz. Bitta. Biz bularga, modularga o'zicha reklamalar ko'p internetda, andaqa beringlar, mandaqa beringlar. Kecha o'zimizda Namanganda ham bor ekan, Fozil o'zi reklama qilib chiqdi. Alisher aka bor ekan, Alisherjon aka. Nima demoqchi bo'ldim, ko'rsataman bitta dori. Kechiringlar boshladim o'sha doridan berishga, hozir mana bir minut. Mana LM Vital degan ekan. LM Vital or degan ekan. Bu suyuqlik ekan, buni quyug'i ham bor ekan. Buni ovqatga qo'shib beraymi, bu suvga qo'shib beraymi bor ekan. Qani shundan oldim endi. Berib ko'ray, qani. Cho'ta. Qorong'imi yaxshi ko'rinibdi, ha? Teskari uchun joy. Bunisi xunajin, energiyasi buqa. Bir kishi keva berib turing deb yozibdi internetda. Rahmat degan sog' bo'lsin. Keva berib turibman. Kunjara yem beribdiman. Somon po'choqlarni aralashtirib, kevani aralashtirib, alohida yana kevadan o'zidan beribdiman. Kuzatib boringlar kanalimizga obuna bo'lib boringlar. Bu meni o'zimning kanalim. O'zim kraskachiman, kuzovchiman, o'sha kuzov tuzataman. Ikkinchi yana bitta kanalim bor. Ibrohim avtoservis degan aql o'tib mashina sohasida qiziqarli har xil qilayotgan ishlarimni qo'yib boraman. O'tib nari kanalimdan ko'rishingiz mumkin. Maqtashdi buni, LM Vitalni. Simetrar ekan. Xullas foydali ko'p deyishdi. O'shani berib ko'raychi. Boshladim kechadan berish to'g'risi. Senga bugun video qilib qo'yaydim. O'zgarish bilish uchun. Kuzatib boringlar qadrdonlar.